Assalamualaikum aziz obunachilar. Mana bu bitta klientimizni uylariga mehrobga stenka qilib berdi, shodi yopoq qilib, ko'payni qilib. Mana qildi. Hozir bu nol holati. Bunisi mana boshlagan holatimiz. Antik rangli gilas to'qidan qildi. Shunaqa ko'rinishda qilib bering deyishgandi, mana qilib o'rnatib berdik. O'zlari ko'rib xursand bo'lib, yaxshi tuzaydi, nima qilishdi. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib berishga harakat qildi. Past eshiklar, mana ko'paylik bo'ldi tevalari. Tevaga ochiladigan bar eshigiga o'xshatib qilindi. Onda ikkita tayyorchalari ham bor edi, ularni ham qilib topshirdi. Demada eski uyliga unaqa tayyorcha joylari tevadan tushgan joylarini polni yopish maqsadida polni bir tomonga qilib o'rnatdi. Bular tayyorcha emas. Oshu mashinalarni ham vakuumlidan qo'yib egasi qanaqadigan bo'lsa aytib qo'yib berishga harakat qildi. Mana bitta qizim o'rnatib ham oldi, mana topshirib. Videolarni mana tayyor aparatda olib chiqaryapmiz. Shu holatda bo'ldi, mana gilans uyi antik rangdan bo'ldi. Tomni antik degan rang bor edi. Keyin ikkita devani ham aytishadi, bir kishi uni ham mana qilib topshirdi. Matrassiz holatda bo'ladigan devandan so'rashgandi. Ustiga laminat ustiga machalka qilib o'rnatib, chexol qoplab berdi. Bosh tomonini sal yotiqroq qilib beriladi, shuni qilib berdi. Ishlar qilib topshirib oldi. Ikkita alohidali devan bo'ldi. Bo'y 40 santimetr bo'ldi yonligini. Uzunasi 2 metr, yana 90.